Ana endi ushbu mavzu yuzasidan bajarishimiz kerak bo'lgan mashqlarga o'tamiz. Ushbu mashqlar sizni mavzuni qanchalik yaxshi tushundingiz yoki yo'q shu narsalarni ham ko'rsatib beradi. Xo'p, qarang. Mana bu yerda 31-1da nima qilamiz? Gaplarni complete the sentence, gaplarni to'ldiring. Use must plus these verbs, ya'ni must modal fe'li hamda ushbu fe'llardan mos holati birinchi tanlangan holatda. Demak, I am very hungry, juda ochman. Demak, must olamiz. I must, bu yerdan eat, something, biror narsa yeb olishim kerak. Marilyn is a very interesting person. Marilyn juda bir qiziq insonda. You, her, sen uni nima qilish? Sen u bilan bir uchrashib ko'rishing kerak. Ha? You must meet her. Mana shu tarzda gaplarni to'ldirib chiqasiz va keyingisi. 31-2. Write, must or had to. Yoki must yoki had to qo'yib chiqishingiz kerak. Boya yuqorida aytdim, must hozirgi zamonda biror narsani qilishingiz kerak degan ma'noda ishlatiladi. Had to esa ya'ni o'tgan zamonda biror narsani qilishimiz kerak edi degan ma'noda ishlatiladi. Xo'p, bu yerda I had to qo'yilibdi. Nima uchun? Vaqt birligiga qaraymiz. Time expressionga, ya'ni last night, o'tgan kecha degan ma'noda o'tgan zamon bildiruvchi uchun vaqt kelyapti ekan. Shuning uchun had to tanlandi. I had to work home last night. There was no buses. Men o'tgan kecha uyga piyoda borishimga to'g'ri keldi. Borishimga to'g'ri keldi va hech sababi hech qanaqa bir avtobuslar yo'q edi. Demak, must yoki had to qo'yayotganingizda gapni holatiga e'tibor bering. Va keyingi gapi mana o'tgan zamonda ifodalanib turibdi. To fe'li o'tgan zamonda va vaqt ham aytib o'tganday o'tgan zamonda. 31-3. Complete the sentence, use mustn't or don't need to plus these verbs. Xo'p, mustn't qilmasliging kerak. Agar shu narsani qilsang, noto'g'ri ish bo'ladi degan ma'no beradi. Don't need to, shuna qilishing shart emas. Zarurati ham yo'q bu narsani qilishing. Agar qilsang ham bu noto'g'ri degan ma'nosi yo'qda. Xohlasang bajar, xohlamasang bajarma. Umuman qilishingiz zarurati yo'q degan ma'noda. Boya yuqorida ma'nolarni ko'rib chiqdik. Farqini shuni hisobini olib, mana bu yerda kerakli joyga mustn't yoki bo'lmasam don't need to qo'yib chiqasiz. Endi mana birinchi gapni qaraymiz tahlil qilish uchun. I don't need to go home yet. I can stay a little longer. Men uyga borishim shart emas. Zarurati yo'q. Shu yerda biroz qolsam bo'laveradi. Qarang, nima uchun aynan don't need to tanlandi? Mustn't emas. Keyingi gapga ketaversangiz, qolishim mumkin, ya'ni modal fe'li bilan ifodalanadi, bu mumkinlikni, ya'ni shunaqa bir imkoniyati borligini bildiradi. Shuni hisobga olib, mana bu yerda don't need to qo'ydik. Agarda mazid qo'ygan bo'lsa qanaqa ma'no chiqardi? Sen uyga bormasliging kerak bo'ladigan bo'lsa, bugungi ikkinchi gapi sen shu yerda qolishing kerak deb aniq qat'iy aytiladi. Qolsang ham bo'laveradi degan joyi bo'lmaydi. Qolishing kerak. Yuqorida xuddi shu gapni ko'rib chiqdik. Demak, keyin gaplarda mana shunaqa tahlil qilib, to'g'ri tarjima qilsangiz, gaplarda mana bu qaysi birda qaysi modal fe'li kelishi qo'yishni muammo emas, ya'ni osongina bajara olasiz. 31-4. Find this sentence with the same meaning. Ushbu gaplarda xuddi shunday ma'nodagi ma'noni bildiruvchi gaplarni toping deyapti. Xo'p. Birinchi gapda we can leave the meeting early. Biz o'sha majlisni, uchrashuvni ertaroq tark etishimiz mumkin. Degan gapga qaysi gap xuddi o'sha ma'noda keldi? We must stay. Yo, birga mana bu keldi. We don't need to stay until the end. Biz oxirigacha o'tirishimiz shart emas. Ko'rdingizmi, demak, biz uchrashuvni ertaroq tark etishimiz mumkin. Bu yerda biz oxirigacha o'tirishimiz shart emas, zarurati yo'q. Deyarli bir xil gap. Unday desangiz ham bo'ladi, bunday desangiz ham bo'ladi, o'sha fikringizni aytmoqchi bo'lsangiz. Xuddi shu ma'noda qolgan gaplarni ham tahlil qilib qo'yib chiqasiz. To'g'ri variantlarda. Va 31-5 oxirgi mashqimiz. Bu yerda must, mustn't, had to, don't need to hammasini qo'yib chiqasiz. Aralash berilgan. Hammasi qaysi holatda ishlatilishini o'zingizga yaxshi bir singdirgan bo'lsangiz, yaxshi tushungan bo'lsangiz, albatta bu mashqni ham bajarish qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'p, don't need to qo'yildi. Nima uchun?
You don't need to go. You can stay here if you want. Bu yukarıda yapıldı. Sen barışın şartı var. Zarurati yok. Hala sen şeyde kalışı mümkün. Karı kengi gel. Hala sen şurada kalışı mümkün degen gel. Uşu ayıtı beri yaptı. Nema koşuza. Mazıl koyu olmayasız. Bu sizge şuna kılış, kılmasligin şart. Eğer şuna kısayın not doğru bola degen mana berip koyardı. Maskosuz umma not doğru. Sen ketişin kere deyip durup. Bir yerdeki gel. Endi bir-birge doğru gelindi. Bağdan, tağdan mı kullan manası. Hatta koyu olmayasız. Çünkü gel. O'tgan zamon ifodalamayapti yaptı. Hozirgi zamonda turibdi. Ve oxirgi nima don't need to bo'ladi hamda ma'no jihatidan ham to'g'ri kelyapti. Hop, endi keyingisi. It's a fantastic film. Bu ajoyib fantastik film ekan. Ajoyib film ekan. You must see. Sen uni bir ko'rishing kerak. Ko'rishing kerak. Mazant qo'yolmaysiz, chunki agar ko'rmasliging kerak bo'lganda bu yerda fantastik film demasdi. Hatto uni qo'yolmaysiz, sababi bu yerda nima o'tgan zamonni ifodalaydigan biror bir vaqt yo'q. Yoki shunga o'xshagan fe'l. Don't need to ko'rishing zarurati yo'q deb mana bu yerda fantastik film degan gap bir-biriga ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Ma'nosi bog'dan tog'dan bo'lib qoladi. Va oxirgi variant mast bo'ladi ham ma'no jihatidan ham to'g'ri keladi. Mana shunday qilib tahlil qilib, matal fe'llarni kerakli joylarga qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi.